Abduqodir Husanovning mana shu Toshkentdagi sarguzashtlari baribir ta'sir qildi. Buni ko'pchilik aytyapti. Buni men bitta odamga ham yo'llamoqchi emasman. Men kecha bitta narsani eshitib xursand bo'ldim. Ya'ni to'g'ri xulosalar chiqarilgan deb o'ylayman. Zo'r TV telekanaliga o'yindan oldin qahramon taklif qilinishi kerak edi. Mehmon. Mehmonga turli variantlar qidirildi. Oxiri Muhammadali O'rinboyev keldi va u birinchi bo'limda, adashmasam, Hasan Turdaliy bilan sharhladi. Oxiri Muhammadaliga chiqishdi. Undan oldin juda ko'pchilikka o'zim ham qo'ng'iroq qildim, tanishlarga chiqdim, boshqa qildim. Mehmon kerak, mehmon kerak. Shunda mehmonlarning ichida Hikmat Hoshimov ham bor edi, ya'ni Abduqodir Husanovning otasi. Va eshitishimga qaraganda, bu Zo'r TV kanali bilan gaplashganimda, mas'ullar bilan gaplashganimdan olingan xabar. Ular aytishdiki, Hikmat aka rozi bo'lmadilar, hozir intervyularni bo'ldi kamaytiryapmiz, ya'ni tugadi degan mazmundagi javobni aytdilar deyishdi. Men xursand bo'ldim. Ya'ni bu birinchidan otaning to'g'ri xulosa chiqargan. Chunki bo'ldi, voqealar bo'lib o'tdi. Balkim boshqa narsa bo'ladi deb o'ylashgan bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha payti Toshkentga kelishidagi Abduqodirning mashina bilan bo'lgan voqeasi boshqacharoq negativ effekt berib yuborgandan ular to'g'ri xulosa qilishdi va intervyular, endi bu intervyularda jurnalistlarning chekiga tushdi ko'proq tanqidlar. Keyin esa Abduqodir Husanovning yetarlicha dam olmagani butun o'yin davomida sezilib turdi. Va sharh davomida men Abduqodir Husanovni ko'proq alqaganimning asosiy sababi shundan o'zimcha haligi sharhlovchi sifatida chiqarmoqchi bo'lishga urindim. Tahlilda ana endi sovuq bosh bilan bemalol gaplashib o'tiraveramiz, lekin sharhda juda ko'p holatlarni hatto yashirishga ham to'g'ri keladi. Ana shu yashirish asnosida Abduqodir Husanovning ba'zi harakatlarini boshqa futbolchilarning qahramonligiga qaraganda ko'proq maqtadim, ko'proq alqadim. Chunki unga shu daqiqalarda nimagadir yordam kerak edi. To'g'ri, Abduqodirda ham ikkita vaziyat bo'ldi, qaytargan vaziyati, lekin pozitsiyalarni yo'qotishda, ayniqsa Tarimining golida butunlay qayerga borayotganligini ham bilmay qolganligi, istalgan futbolchi jismoniy holatini ozgina tashlab yuboradigan bo'lsa, bu o'yinda yaqqol seziladi. Shuni bilib olishdi. Shundan yetarlicha saboq olishyapti. Saboq olishsin ham demayman, saboq olishyapti. Mana bu kechagi intervyuga rozichilik berishmaganini o'zi mana shu keyingi qadamni ko'rsatyapti. Meni xursand qildi. Meni xursand qildi, to'g'risi, bo'ldi. Abduqodir Husanov bilan endi keyin kelgan paytida bunaqa voqealar bo'lmaydi degan umiddamiz.